Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan yana bir ajoyib tabrik o'rin egallagan. Bugun iste'dodli ustoz aktrisamiz Ra'no Yarashevaning tavallud topgan kuni. Ra'no Yarashova 1961-yil 15-fevralda tavallud topgan. O'zining katta va kichik rollari orqali muxlislarining qalbidan chuqur joy egallagan. Hozirgacha 20 ga yaqin filmlarda suratga tushgan. Hozirda aktrisamiz O'zbek Milliy akademik drama teatrida o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Aktrisamiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'lgan. Ra'no Yarashevaning yakkayu yagona Madina Mumtoz ismli qiz farzandi bor. Madina Mumtoz ona kasbini tanlab, aktrisalik va xonandalik bilan mashhur. Kanalimiz nomidan Ra'no Yarashevani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.